katta natijalar kichik harakatlardan boshlanadi assalomu alaykum amaliy buxgalteriya darslarimizni bugungi mavzusi asosiy vositalar demak darsimizni boshladik asosiy vositalar korxona tomonidan uzoq muddat davomida ishlatiladigan yoki ishlab chiqarish xizmat ko'rsatish sohasida ijtimoiy ma'muriy vazifalarni amalga oshirish maqsadida foydalaniladigan moddiy aktivlar bo'lib hisoblanadi asosiy vositalarni beshinchi sonli buxgalteriya hisobi milliy standartlari tartibga soladi demak asosiy vosita bo'lishi uchun uchta shartga javob berishi kerak bu qaysi shartlar birinchi sharti bir yildan ko'p muddat xizmat ko'rsatishi kerak keyingi sharti bazaviy hisoblash miqdorini 50 barobaridan ko'p bo'lishi kerak sotib olish paytidagi aktivlarimni qiymati 50 barobardan ko'p bo'lishi kerak hamda uchinchi sharti mulk huquqiga ega bo'lish kerak ya'ni mulk huquqi bo'lishi kerak demak agar aktivim 3 ta shartdan bittasiga javob bermasa bu asosiy vosita bo'lib hisoblanmaydi uchta shartga barobariga javob berishi kerak demak birinchi o'rinda bir yildan uzoq muddat ishlatilishi kerak ellik brvdan ko'proq bo'lishi kerak hamda mulk huquqi bo'lishi kerak endi savol tug'ilishi mumkin ellik brvdan kam bo'lgan miqdor bo'lsachi moddiy aktivlarimiz bunda korxona tomonidan hisob siyosatida ko'rsatib o'tilishi kerak ya'ni yigirma baravarigacha o'ttiz baravarigacha bu asosiy vosita qilib hisoblanadi deb ko'rsatib o'tilinadi agar korxonani avtomobili yoki binosi bo'la turib uni ijaraga bersa demak bu korxonani mulki hisoblanadi ya'ni bu korxona uchun asosiy vosita bo'lib hisoblanadi chunki mulk huquqi korxonada o'zi foydalanayotgan bo'lsa ham boshqa birovga ijaraga bergan undan daromad ko'rayotgan bo'lsa ham lekin mulk huquqi korxonani hisobida ya'ni bu asosiy vosita bo'lib hisoblanadi agarda siz tomoningizdan meni korxonamga meni korxonamdan siz uchun asosiy vosita ijaraga berilsa bu asosiy vosita bo'lib hisoblanmaydi sizga chunki mulk huquqi sizda emas mulk huquqi manda bo'lib hisoblanadi demak asosiy vosita bo'lish uchun 3 ta shartni ko'rib oldik endi asosiy vositalar uh, korxona balansiga qanaq qilib kiritiladi ya'ni birinchi bo'lib oldi sotdi shartnomasi asosida ya'ni biz boshqa bir mol yetkazib beruvchi boshqa bir tashkilotdan bu asosiy vositalarni sotib olishimiz mumkin keyingi holatda ustav kapitali ya'ni ta'sischi o'zini ulushini asosiy vosita ko'rinishida kiritishi mumkin de, demak korxonaga asosiy vosita ta'sischi tomonidan ham berilishi mumkin keyingisi tekinga ham olish mumkin asosiy vositani ya'ni tekinga kelib tushgan asosiy vositalar bo'lib hisoblanadi hamda tovar moddiy zaxiralar tarkibidan o'tkazilayotgan bo'lishi mumkin ya'ni inventarizatsiya jarayonida uni asosiy vosita sifatida tan olinib tovar moddiy boyliklar tmz zaxirasidan bizni asosiy vositalar tarkibiga o'tkazilganda hamda asosiy vositalar ortiqcha hisobga olinganda ya'ni hisobga uh, olinmay qolgan holatlarda inventarizatsiya jarayonida bu asosiy vosita hisobga olinmay qolgan bo'lib chiqsa demak buni ham biz asosiy vositalar sifatida uni tarkibiga kiritishimiz mumkin o'zini natural ashyoviy tarkibi bo'yicha asosiy vositalar quyidagi hisobbalaqlar bo'yicha hisobga olinadi o'tgan darslarimizda biza shotlar rejasini ko'rib chiqdik ikki yoqlama yozuvlarni ko'rdik ya'ni har bitta aktiv passiv daromad va xarajat shotlarimizni o'zini lug'atlarini ko'rdik ya'ni ellik birinchi schot elliginchi schot bularni hammasi bugalteriyani o'zini lug'ati bo'yicha schotlarga bo'lib chiqilgan endi asosiy vositalar bizada nol bir o'ninchi schotidan boshlab nol bir to'qson to'qqizinchi shotgacha o'zini aks ettirgan ya'ni nol bir o'ninchi shotda yer nol bir yigirmanchi shotda binolar nol bir o'ttizda mashina va asbob uskunalar mebellarimiz nol bir qirqinchi schotlarimizda kompyuterlarimiz nol bir elliginchi scho'tda transport vositalari nol bir oltmish ho'p va boshqa asosiy vositalar nol bir to'qsoninchi ya'ni ko'rib turganinglar bo'yicha bu shotlar bo'yicha ajratib chiqilgan asosiy vositalarni o'zini hisobga oluvchi shotlar bo'lib hisoblanadi asosiy vositalarni korxonaga qanaq qilib kirim qilish mumkin bunda ikki yoqlama yozuv ya'ni provodkalarimiz qanday aks etadi demak asosiy vosita sifatida biza korxonaga binoni olib kirishimiz mumkin sotib olishimiz mumkin ta'sischi tomonidan bizaga ustav kapitali sifatida kiritilishi mumkin xuddi shunday holatlarda asosiy vositalarni xarid qilish bilan bog'liq provodkalar ya'ni ikki yoqlama yozuvlar bizga yordamga keladi bunda biza hisob kitob shotidan avans qilib mol yetkazib beruvchilarga pul o'tkazamiz ya'ni 51 10 shotdan 43 10 shotga avans bo'lib bizda pul mablag'lari chiqib ketadi endi bundan bizga mol yetkazib beruvchilardan shot faktura asosida asosiy vositamiz kirib keladi ya'ni bunda ikki yoqlama yozuv oltmish o'ndan nol sakkiz yigirma shotiga provodka beramiz endi qachonki asosiy vositamiz ishga tushirilsa undagina akt bilan akt asosida nol sakkiz yigirmanchi shotdan nol birinchi shotga provodka beramiz agar korxonada asosiy vositani sotib olib ma'lum bir muddat uni ishga tushirmaydigan bo'lsak ya'ni foydalanmaydigan bo'lsak demak bu bo asosiy vositamiz 0820 shotda turadi agar biz 3 oyda 3 oydan keyin yoki 1 yildan keyin yoki 1 oydan keyin ishga tushirmoqchi bo'lsak undagina biz 0820 shotdan nol birinchi schotga akt asosida asosiy vositani kirim qilamiz ya'ni kirim qilganimizda qanday bo'ladi e, masalan biza kompyuterni sotib oldik nol sakkiz yigirmanhi shotimizda turibdi kompyuterimizni shoti asosiy vosita sifatida nol bir elliginchi shot bo'lib hisoblanadi biz buni endi ishga tushirayotgan bo'lsak nol sakkiz yigirmadan 0,150 ga provodka beramiz endi avtomobilni bo'lsa endi 0,820 dan 0,170 shotga bo'lib provodka bo'ladi xuddi shunday binolar mebellarimiz ofis jihozlarimiz va boshqa asosiy vositalarni ham o'zimizni turkumlagan shotlar bo'yicha ya'ni nol biri o'ndan nol bir to'qson to'qqizgacha bo'lgan shotlar bo'yicha xuddi shunday akt asosida nol sakkizinchi shotdan nol birinchi shotga prixod qilamiz ya'ni nol sakkizinchi shot bizada kreditlanib nol birinchi shot debitlanadi agarki asosiy vosita ishga tushirilsa agar tushirilmasa u nol sakkizinchi shotda iznos ya'ni amortizatsiya hisoblanmagan holda 0.8 sakkizinchi чoda aks etadi